Buxoroda stol tennisi bo'yicha soliq qo'mitasi kubogi musobaqasining viloyat bosqichi g'oliblari aniqlandi. Hozir shu haqda. Buxoroda mahalla yoshlarining bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish va ularni sportga qiziqtirishda sport to'garaklari va turli musobaqalarning o'rni beqiyos bo'lmoqda. Ayniqsa shu kunlarda sportning stol tennisi bo'yicha mahallalararo havaskorlar o'rtasida o'tayotgan soliq qo'mitasi kubogi musobaqalari ham ko'pchilikda katta qiziqish uyg'otmoqda. E'tiborlisi, ushbu musobaqaning tuman va shahar bosqichlarida eng chekka mahallalarning yoshlari ham jalb etilgan holda ularning orasidan mahoratli stol tennischilari kashf etilmoqda. Ta'kidlash lozim, O'zbekiston tennis federatsiyasi, sport vazirligi hamda soliq qo'mitasi tomonidan tashkil etilgan mazkur nufuzli musobaqaning quyi bosqichlarida viloyatimizning 500 nafardan ortiq havaskor tennischilari ishtirok etdi. Bugun viloyat soliq boshqarmasining sport zalida ushbu musobaqaning viloyat bosqichi bo'lib o'tdi. Unda soliq qo'mitasi raisi maslahatchisi Gavhar Muqaddasova hamda soliq boshqarmasi rahbariyati ishtirok etib, yurtboshimiz tomonidan yurtimizda sportga berilayotgan e'tibor va bu borada olib borilayotgan keng ko'lamli ishlar amalga oshirilayotgani ta'kidlandi va mahalla hamda tuman bosqichlarida g'olib bo'lgan ishtirokchilarga musobaqaning viloyat bosqichida omad tiladilar. Quvonarlisi, bunday sport musobaqalarining tashkil etilishi yoshlarda nafaqat o'yindan zavqlanish hissini bermoqda, balki ularning jismoniy faolligini oshirib, yosh avlodni sog'lom va barkamol etib tarbiyalashga xizmat qilyapti. Musobaqada havaskor sportchilar o'rtasidagi bahslar qizg'in murosasiz kechdi va peshqadamlar saralab olindi. Musobaqamiz juda ham qiziqarli o'tdi. 500 dan ortiq o'g'il va qiz bolalarimiz bu musobaqada qatnashdi. Juda ham qiziqarli bo'ldi musobaqa. Hamma tumanlar shijoat bilan bolalari bor kuchini berib, bilindiki ular stol tennisini juda ham sevib qoldi. Chunki ular havaskor, qayerdadir ko'chadami, qayerda parklarda o'ynab, ana shu mahalladan musobaqa boshlangani Sherda ular o'ynab, stol tennisini ham juda ham sevdi. Mana viloyat bosqichini tugatib oldik. Bu yerda g'olib va sovrindor bo'lgan 5ta qiz, 5ta o'g'il, xudo xohlasa, respublika miqyosida bo'ladigan musobaqada Buxoro viloyatimiz shanini himoyalab keladilar. Bu sport turiga 1.5 yildan beri qatnashaman. Men bu sport turini sevaman, yaxshi ko'raman. Men mahallalararo, tumanlararo bo'yicha o'ynadim. Endi ana shu yerga kelib o'rin oldim. Yakkalik bahslarining o'g'il bolalar o'rtasida o'tgan bellashuvlarda Mironshoh Asadova va Asadov Asilbek hamda qizlar o'rtasida Umida Narzullayeva va Farangiz Farhodovalar g'oliblikni qo'lga kiritishdi. Shiddatli va murosasiz tarzda bo'lib o'tgan musobaqa yakunida g'oliblarga diplom va esdalik sovg'alari topshirildi.